Hamid Olimjon 1909-yil 12-dekabrda Jizzax shahrida dunyoga kelgan. Betakror shoir, baxt va shodlik kuychisi Hamid Olimjonning Otashin she'riyati o'zining nozik va imja ruhi, toza va beg'ubor til boyligi bilan muhtasham nazm koshonasini bugun ham bezab turibdi. Bu go'zal she'riyat haqida o'ylaganimizda ko'z oldimizdan betakror tashbihlar, latif tuyg'ularga yugurilgan quyma satrlar o'ta boshlaydi. Hamid Olimjonning Daryo kabi uyg'oq o'turman nomli she'rlar to'plamidan 108 ta bebaho bo'lgan sara she'rlar va ballada poemalar o'rin egallagan. Shular jumlasidan Hamid Olimjon she'rlarining ba'zilarida O'zbekiston o'rik gullaganda, eng gullagan yoshlik chog'imda kabi bitta kompozitsion topildi uchraydi. Bunda shoir ustalik bilan kitobxon diqqatini o'ziga qaratadi. Ya'ni she'rning dastlabki ikki misrasida aytmoqchi fikrini kitobxonga havola qiladi. Uning qalbiga hamohang tuyg'ularni ipga tirilgan durdonalaridek yaqqol tiriltiradi. Shundan so'ng bu yozsizu mening qalbimiz bo'lib shodlik va baxtdan nur yemib quvonchli dilsuzlar ifodasiga o'tadi. O'r gullaganda she'rini tinglab ko'ring. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib yurdi. Novdalarni bezab g'unchalar tongda aytdi hayot otini. Va shaboda qurg'ur ilk sahar olib ketdi gulning totini. Har bahorda shu bo'lar takror, har bahor ham shunday o'tadi. Qancha tirissam ham u beor, yillar meni aldab ketadi. Naqadar nafis jumlalar. Bundan necha yillar o'tsa ham ushbu she'r kechagina yozilgandek qalbimizga bahoriy iliqlikni, bahoriy iforni olib kira oladi. Bundan 70 yil oldin yozilgan va hanuzgacha uning tarovati, go'zalligi, mo'jizakorligini boshqa biron asar takrorlay olmagan O'zbekiston she'ri ham shunday boshlanadi. Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chappar urib gullagan bog'im, o'par edim vatan tuprog'im. Odamlardan tinglab hikoya o'sar edi shoirda g'oya. Daryolardan kuylab o'tardim ertaklarga quloq tutardim. Hammasini tinglardim ammo o'xshashini topmasdim aslo. O'xshashi yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlarda bitgan guliston. O'zbekiston deya atalur, uni sevib eng tilga olur. Xo'sh bu ajib his nima? Nega yayov kezganda bu his tug'yon uradi? Aziz kitobxonlar, ushbu Hamid Olimjonning she'rlar to'plamini o'qib o'zingizga ma'naviy oziqa oling. Sizlarga ushbu kitobni o'qishlikni, ma'naviyatingizni boyitishlikni tavsiya etamiz.